Assalomu alaykum, Avtorinfo obunachilari. Damas, как положено, tuningga deyarli tayyor, полик, чехол bo'lgan. Ishlarni ham ko'rishingiz mumkin. Отдельный ishlarga mehr berilgan ekan, qaranglar. Yangi. Deyarli. Hozir bu haqida sizga qisqacha ma'lumot beraman. Ishlar ham bor. Aka, mashinamiz yili nechi? 25. 2025. Nechi pul deyapsiz? 8300 aka. 8300 dollar. Tamam abi. 1600 ekan. Hamma yo'q, tap tayyor. Moyan sizdanmi aka? Bu nechi? Hop hop hop. 25. 2025. Ha, bo'ldi unda ashunga nima qilamiz? Yurgan kilometri Bo'ldi, bo'ldi. Unda zo'r ekan. O'sha Bunga ham как положено уже чехол, полик bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin. Qadrli obunachilar, videolarimiz keng tarqalishi uchun birinchi o'rinda obuna, repost, like va kommentariyani baholab tashlang. Aka, bunga dokumentlari hamma yo'g'i chiqaradi. Chiqaradi. Generalni oldida ballonlarni ham olib qo'ydik. Ballonlari Gazlari ham bor. yangi. Yangi qo'ydik ballon. Propan qo'yib qo'ydik. Propan xalq qiylamasin. Buni nechi pul Zapaskalar ham deyapsiz? bor aka. Shu mizalatsiyalar qilingan polilar ikkitadan. Sidinalar Nexia sidina aka. Sumkalari bo'lganning Bo'lgan. dahshat. Oranjevый so'nggi rusumdagi chexollar kiydirilgan ekan. Malibu bor. Malibu Scorus. Беспроводной zaryadka ham olaverar ekan aka bunda. Buni nechi pul deyapsiz? Bu 8700 kami bor aka. 8700 kami bor. 4000 5000 puli bor ekan, 6 oygacha nasiyaga bera olamiz. 4000 5000 dollar pulingiz bo'lsa 6 oygacha nasiya bo'ladi. Sizga bog'lanish uchun telefon nomerlarimiz 93 Hop, 910 hop, 94 94 99. 94 99. Ismingiz? Abdunosir. Bebozor kunlari qayerdan topsak bo'ladi sizni? Shaharda aka, uyimiz Andijonda. Andijonda. O'sha telefon nomeri Servis bor, servislar barcha. bo'ldi. Rivoj avtoservis, Davr avtoservis, servislar. Bo'ldi aka. Bu Nexia ikkimiz.